Статья bor, nima deyapsizlar sizlar? Indamaydi hech kim. Shahar bedarvoza, har kim har kimga xohlagan gapini aytaveradi deb o'ylayapsizlar. Adashasizlar, yo'q, unaqa emas. Umuman unaqa emas. Bitta dona gapi uchun, bitta dona mani so'kib yozgani uchun ko'tini qisib, kechirimlar so'rab, kechirmaysan. Manga ichki ishlar xodimlari aytishdi. Kechirmaysan. Nimaga kechirasan? Nimaga sen ko'chada qolganmisan dedi. Men o'sha paytda-yo ko'nglim bo'shab, mayli, kechirib yuboravering, sudga qatnab yurmayman. 500 odam oldi dedim, 400 odam oldida aytdi. Ijtimoiyda yurishi chidaganga chiqargan. Ijtimoiyda yursa, haqorat qilib kimnidir haqorat qilib, so'kib, nafsoniyatiga tegsa, shtraf to'lashni bilganga chiqargan, xo'p? Nafsoniyatiga tegib so'kishi shtraf to'lashni bilganga chiqargan. Shtraf to'lolmaymiz, kim jig'imga tegsa ham, kim asabimga tegsa ham, man borib unga kommentariy negativ yozmayman. Chunki man ustimdan yozib bersa, Anetga borib 11 million shtraf to'lashim kerak. Shtraf to'lashim kerak. Man u pulni to'lolmaganim uchun ko'timni qisib o'tiraman indamasdan. Ko'tini qisib o'tira olmaganlar to'laydi, to'laydi. To'lataman. Bundan keyin kim negativ yozsa, ID raqami bilan borib 02 qilib beraman. Mani qiladigan ishim yo'q. 4dan keyin bemalolman. 02 12 gacha ishlaydi. Kechasi ham ishlaydi даже. Sendan uyat. Bu yerda negativlar ham bor. Negativlar javobini beradi. Senda uyat qo'toq deydimi? Farhod, oning o'lsin ilohim, onajoning amidan rak bo'lib ketib, chirib o'lsin. Ha, og'zingdan qoning kelsin, haromi. Ertalabdan asabimga tegishdi. Sizga ham 100 million kerak. Men ham 100 million olaman. Mani asabimni buzishyapti mana. Qo'lingizdan kelmaydi. Nima kelmaydi? Farruh Surbotdan onangni amiga kirib ketgan isqirt. Sen o'sha negativlarni yonina olib o'tirgan мусор sani. Shalashovka, yo'qol bu yerdan. Nimaga chiroyli muomala qilaman? Menga so'kyapsan, Hadicha. Hammani yozishga vaqtingiz bo'lmaydi menimcha. Kechirim so'rab turgani videorolik qilaman deb Instagramimga qo'yaman. 10 mingtadan ko'p obunachim bor Instagramimda ham. Kechirim so'rab turganini oldimda turib, kechirim so'rab turganini video qilib qo'yib beraman. Qo'lingizdan kelmaydi. Nima kelmaydi qo'limdan? Nima kelmaydi? Ha? Nima kelmaydi? Kelgan уже 2 marta bo'lgan mana shunaqa narsa. Именно Bigolayevda yozganlarni qilib berganman ustidan. Ja jonga tegib ketdi. Ertalabdan kelib, dam olmaysizmi? Dam olsangiz sizga beraman. Подарка tashlab bering desam. Unga haromiga yetmadim tag'in. Ana shuni yo'lga qo'ying, чётко bo'ladi. Shunaqa qilaman. Shunaqa qilaman. Ana biladi o'zi, ismlarini ham aytishim mumkin xohlasanglar. Kim olib borib qamatib ko'tiga tiqib kelganimni. Yozmaydigan bo'ladi. Voy, meni ko'rsa 7 mahalla nariroqdan o'tadi. Bir oy itdek ishlagan, kecha kunduz ishlagan oyligini shtrafga to'ladi, endi qisib yuradi. Aptekani adresini ayting, dori kerak edi. Dori ko'chada to'lib yotibdi. Onangni amiga kirib ket. Nima bor mani aptekamga kelib? Opa nimaga semizsiz? Semiz emasman, Jo'xa. San ham yuzingni ko'rsatginchi bitta, ko'raychi. Voy, уже asabiy bo'lib qoldim ertalabdan. Dam olasizmi deydi menga. Dam olsa naqd pul beraman deydi. Og'zingdan qoning kelsin ilohim. Ko'chada ketayotgan joyingda avariya bo'lib o'lgin. Anu nimadir sheyx deb yozib olgan. Поставщик misiz? Ha, shunaqaman. Nima edi? Muncha chiroylisiz opa. Amin. Sharmanda. Bu qanaqa boshiga keldi? Asabingiz buzilsa ochilib ketar ekansiz sahar. Assalomu alaykum. Opa, sizni ozdirish kerak yugurtirib. Jo'xa, onangni amini massajga olib borib ozdirtir. Men bilan ishing bo'lmasin sani. Ozamanmi, semiramanmi, haromi? Lekin sizdan xotin bo'lsa, вообще zo'r bo'ladi. Og'izdagi nonni berib qo'ymaydigan. Assalomu alaykum, labingiz botoksmi? Ha, botoks labim. Nima edi? Nima edi? Ko'taring, ko'tarmayman hech kimni. Yigitim urishadi hozir kelib qolsa. Mana bu 1 2 1 2 3 4 5 degan nikdagi bola mana menda hozir SMS yozdi kecha. Kim mani личка mga SMS yozsa, o'qib beraman mana. Mana hozir o'qib beraman. "Oyoqlaringizni orasiga kirib olib, amingizdan yalasam bo'ladimi? Ha, haromi?" deb yozsam, "Qancha desangiz beraman, faqat siznikini yalasam bo'ldi, o'pib-o'pib" deb yozdi. Mana tepada turibdi balkonda. Salom, yaxshimisiz? Samarqandga keling, dam olamiz. San bilan dam olishga borayotganim yo'q, а так Samarqandga ketyapman, Indinga. Chiroyli qizlarga so'kinish yarashmaydi. Kim mani личка mga nima deb yozsa, o'qib beraman прямой efirda. Yozaveringlar o'shaning uchun bemalol. Kim yozsa, o'qib beraman. O'qingchi, yozinglar, yozsanglar o'qib beraman-da, конечно. Kim nima deb yozsa ham o'qib beraman, aytib qo'y. Medison, san kimsan? Surbotdan, ey isqirt. Bo'ldi qiling, uni qiling, buni qiling. San kimsan menga aql o'rgatib? Temani alishtiraylik, Hadicha. O'zim bilaman. Mendan opa, man to'g'ri ma'noda gapirdim. Mana arab yozuvli yozyapti. Admin berib qo'ying menga, ismingiz nima edi, singlim Hadicha? Mani ismim tanishganimdan xursandman, asab buzmang, admin bering, negativ ko'paydi. Bolalar ham amma yalaydigan bo'lib ketganmi? Nima, qizlar yalaydimi bo'lmasa, bolalar yalamasdan. Ro'za oyga so'kinmang. Ozonni qo'shing, shularni eshitsin. Ozo yo'q, amini ishirib uxlab yotibdi. Voy, charchab ketdim, ushurib bor. Suringlar bu yerda negativchi isqirtlar. O, satalana. Yo'q, hech narsa ulgurmadim. Pulim yo'q, chunki ketolmay qolib ketaman manimcha.